Fevral oyining yakuni 28 fevral kunidan boshlab yovvoyi hayvonlar va qushlar uchun ov mavsumi yakuniga yetdi. O'zbekiston Respublikasining ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonunga muvofiq 28 fevraldan mamlakatimizda yovvoyi hayvonlarni va qushlarni ovlash uchun ov mavsumi yakunlandi. Shu munosabat bilan barcha ovchilar ov yo'llanmalarini 10 kun muddatda O'zbekiston ovchi va baliqchilik sport birlashmalari va uning hududlaridagi bo'linmalariga qonunda belgilangan tartibda topshirishlari lozim. Tabiat resurslari vazirligi O'zbekiston Respublikasining 2020-yil 8-iyundagi ov qilish va ovchilik xo'jaliklari to'g'risidagi qonunning 2-ilovasida belgilangan tartib qoidalarga muvofiq joriy yilning 28-fevraldan mamlakatimizda yovvoyi hayvonlar va qushlar ovlari uchun ov mavsumi yakunlanganligini ma'lum qiladi. Shu munosabat bilan barcha ovchilar va ov yo'llanmalarini 10 kun muddatda O'zbekiston ovchi va baliqchilik sporti birlashmalari va uning hududlardagi bo'linmalarga qonunda belgilangan tartibda topshirishlarini so'raymiz. Shu o'rinda barcha yurtdoshlarimizdan ov qilish mavsumi tugagan davrda tabiatga yanada ehtiyotkorona munosabatda bo'lishlarini so'ragan holda bu borada qonun buzilish holatlariga duch kelinsa, o'z vaqtida Tabiat resurslari vazirligining qisqa ishonch raqami 1157 yoki hududiy boshqarmalariga murojaat qilishlarini eslatamiz. Unutmang, noqonuniy ov qilish qoidalari hamda tegishli qonun hujjatlarini buzganligi uchun qonunchilikda qat'iy javobgarlik belgilangan bo'lib, bu borada yuzaga keladigan har bir holat bo'yicha o'rnatilgan tartibda qonun ustuvorligi ta'minlanishini bildiramiz.